بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزدر هردايم هر, دائم هر يلا. ربيع الأول أينين kirib kelishi ko'pchilik mo'min musulmonlarga katta quvonch bag'ishlaydi chunki bu muborak oyda barchamizning bu dunyodagi hidoyatchimiz oxiratdagi shafoatchimiz muhammad mustafa sollalohu alayhi vasallam tug'ilgan oydir shu e'tibordan ham Rabiul avval oyining ikkinchi nomi balki ko'pchilik mo'min musulmon xalqlar e'tiborida birinchi o'ringa o'tib qolgan nom mavlud oyi nomi bilan ataladi darhaqiqat muhammad mustafa sollalohu alayhi vasallamning mavlidlari tug'ilishlari butun dunyo uchun nurning tug'ilishi barakaning tug'ilishi ikki dunyo saodatining tug'ilishi va johiliyat zulmatlarida hidoyat mayog'ini tug'ilishi bo'lib tarixga kirgan ana shu e'tibordan har bir mo'min musulmon bu oyga alohida hurmat bilan ehtirom bilan taqdir bilan qaraydi rasuli akrom muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlarning xotimi tugatguvchisi uzugi bo'lishlari e'tiboridan qur'oni karimni oxirgi so'nggi va qiyomatgacha boqiy qoluvchi ilohiy kitobni xalqlarga dunyoga yetkazganlari uchun u kishining shariatlari qiyomat qoyim bo'lguncha boqiy qoladigan bo'lgani uchun u zotni hayotlarini o'rganish sifatlari siyratlarini o'rganish har bir mo'min musulmon uchun o'ta muhim ahamiyat kasb qiladi chunki qur'oni karimni to'g'ri tushunish hayotga tatbiq qilish uchun ham rasuli akram alayhissalotu vassalomni hayotlarini sunnatlarini sifatlarini siyratlarini o'rganish kerak bo'ladi u kishi o'zlariga qur'oni karimni xulq qilib olgan zot bo'lganlaridan bu narsani ahamiyati yana ham ortadi qur'oni karimni o'zida rasuli akram alayhisalotu vassalomga ergashish har bir mo'min musulmonni burchi ekanligini alloh taoloni o'zi ta'kidlab aytib qo'ygan ergashish uchun esa u zotni muborak hayotlarini o'rganish kerak bo'ladi mana shu e'tibordan mo'min musulmonlar dastlabki paytlardan boshlab bu buyuk hayotga bu ulug' sayratga rasulullohning hayotlariga siyratlariga alohida e'tibor bilan qarab uni o'rganishgan sahoba ikromlar roziyallohu anhum rasululloh sallallohu alayhi vasallamning og'izlaridan chiqayotgan har bir gapni o'ta intiqlik bilan buyuk ahamiyat bilan qabul qilib olishar yodlab o'zlariga singdirishar va hayotga tadbiq qilishar edilar u kishini har bir so'zlari har bir xatti harakatlari har bir tushuntirishlari savollarga bergan javoblari buyuk ahamiyat ehtimol bilan o'rganilar edi o'sha vaqtda musulmonlarni o'z nabiylari atrofida girdi kapalak bo'lib yurganlari u kishiga berayotgan ahamiyatini ko'rgan dushmanlar ham qoyil qolishgan hech bir tarixda bunchalik holatni ko'rmagan edik degan gaplarni o'zlari e'tirof qilib aytishgan hatto shu darajaga yetganki rasuli akram alayhissalotu vassalom furadigan bo'lsalar tufutkilari yerga tushmas edi ya'niki sahobalarni ahamiyati shuncha kimdir qo'lini tutib o'ziga tutib qolar edi badaniga surkar edi turmush tashvishlari bilan rasuli akram alayhisalotu vassalomning huzurlarida bo'lish imkoni yo'q bo'lib qolgan kishilar tanishlariga qo'shninlariga alohida e'tibor bilan o'rganib turishni rasululloh nima qilganlari nima deganlarini yodlab turishni ular ishdan bo'shab kelganda aytib berish shartini qilib o'zini ishiga ketishar edi ana o'sha holatda sahobalar rasuli akram alayhialotu vassalomning butun hayotlarini eng nozik joylarigacha eng maxfiy joylarigacha boshqalarga ko'zi ko'rinmaydigan joylarigacha yaxshilab o'rganishdi keyin bu ma'lumotlarni omonat bilan o'zlaridan keyingi avlod tobeinlarga o'rgatishdi işte. tobeinlar esa o'zlaridan keyingi avlod taba tobeinlarga shu bilan birga ana shu to'plangan ma'lumotlar siyrat deb atalmish kitoblarda hadis kitoblarida jamlanib hujjat sifatida aniqlanib martabalari belgilanib insoniyat tarixida misli ko'rilmagan bir manbaga aylandi keyingi avlod mo'min musulmonlari qur'oni karimni o'rganish rasululloh alayhisalotu vassalomning sunnatlari siyratlarini o'rganish dinlarini shariatlarini o'rganadigan bo'lishdi işte. ana rasuli akram alayhissalotu vassalomni hayotlariga oid siyrat kitoblari o'sha vaqtda ki hozirgi kunda chop qilinsa to'rt jild undan ozroq jildda chop qilinadigan darajada katta keng ma'lumotlarni o'ziga oladigan bo'ldi zamon o'tishi bilan odamlarda arab tilini bilish saviyasi pasayishi oqibatida dunyoni boshqa ishlariga mashg'ul bo'lib diniy ta'lim olishda qoloqlar vujudga kelishi oqibatida odamlar ana shu rasuli akram alayhissalotu vassalomni siyratlari sifatlari sunnatlari haqidagi ma'lumotlardan ojiz qoladigan o'ziga keraklicha narsani bila olmay qoladigan holatlarga tushganini ko'rgan musulmon ulamolarning ba'zi vakillari odamlarga bu muborak siyratni ommaga o'rgatish yo'lini axtarishib oxiri shu mavlid oyida robiyan avval oyida mavlid deb atalmish bir marosimlar qilib ana yani shu marosimlarda mazkur har bir mo'min musulmon uchun rasuli akram alayhissalotu vassalomning hayotlarida bo'lgan muhim hodisalar ma'lumotlarni qisqacha xalq tushunadigan oson yo'l bilan ifoda etib ularga tushuntirish chora tadbirlarini ko'rdilar ana shu borada yuqorida aytilgan uzun katta siyrat kitoblaridan qisqartirib olingan badiiy ya'niki diniy asarlarni mavlid deb atashdi ya'niki qisqa rasuli akram alayhissalotu vassalomning shaxslari nasablari payg'ambar bo'lishlari sifatlarini juda qisqa iboralar bilan ifoda qiladigan tushunarli asarlar bularni mavlud asarlari deb ataladi ana yani odamlarga mana shu asarlarni o'rgatish tushuntirish choralarini odamlarni e'tiborini orttirish maqsadida mavlud oyiga to'g'rilashib mavlud oyida mavlud marosimi qilib mavlud nomli asarlarni o'qib ma'nosini xalqqa tushuntirish ishlari yo'lga qo'yilgan bu yettinchi hijriy asrda abu shoma degan ulamolarni kattasi tomonidan o'sha vaqtni rahbarlaridan bo'lgan hokimlaridan amir tolg'irbek degan odamga uqtirilib ana o'shalar bu ishni boshlashgan keyin bu ishni boshqa xalqlar millatlar elatlar ham yaxshi topib birin ketin yo'lga qo'yilgan maqsad ummat o'zini payg'ambarini sifatlarini sunnatlarini siyratlarini yaxshiroq bilsin tushunsin shuning uchun mana har yili hozirda mavlud oyi kelganda robiil avval oyi kelganda barcha vositalar bilan musulmon xalqlar o'sib e, kelayotgan yosh avlodga o'zlari e, bilganlarini takrorlash maqsadida shunga o'xshash majlislar shunga e, o'xshash ilmiy demak yig'inlar o'tkazib rasuli akram alayhissalotu vassalom bilan ummatni yaxshiroq tanishtirish harakatida bo'ladilar hozir bu narsalarni ahamiyati nihoyatda ortdi ko'plab musulmon davlatlarda mavlut kuni dam olish kuni bayram kuni deb e'lon qilindi o'sha yerda katta katta xalqaro miqyosdagi mavlud marosimlari ham o'tkazib rasuli akram alayhisalotu vassalomni musulmonlarga qaytadan yaxshiroq tanitish va musulmon musulmonemaslarga ham tanitish chora tadbirlari ko'rilmoqda ana shu ma'nodagi harakatlarga qo'shilgan holda biz ham har yili islom o'z E, portalida e, mavludi sharifga atalgan ma'lumotlarni berib e, kishilarimizda bu borada ilm hosil qilish uchun qo'ldan kelgan harakatlarni qilib kelyapmiz ana e, shu ma'noda bu yilgi e, hijriy sanani rabiil avval oyida ham avvalgi diganlarga kabi balki undan ham kengroq va chuqurroq tarzda shu saytda ishtirok etuvchi azizlarimizga qo'ldan kelgan ma'lumotlarni taqdim qilish niyatimiz bor buning uchun alohida reja ishlab chiqilgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning na'tlari haqidagi asarlarni alohida taqdim qilish siyratga xos asarlarni taqdim qilish o'ziga xos musobaqa e'lon qilish va shunga o'xshagan saytimizni o'zida e'lon qiladigan rejalar ro'yxatida ko'rsatilgan narsalarni amalga oshirish niyatimiz bor shu bilan birga bu tinglovchilarimiz saytimiz e, a'zolari ishtirokchilari mehmonlarini barchalaridan o'zlarida bu ko'rsatilgan narsalarga oid ma'lumotlar hujjatlar e, bo'lsa uni ham taqdim qilsalar ko'pchilik bo'lib baham ko'rar edik degan niyatlarimiz bor hammamiz yakdillik bilan ixlos bilan katta ahamiyat bergan holda bu oyni rasuli akram alayhissalotu vassalomning e, haqidagi ma'lumotlarni yaxshiroq o'rganish oyi u kishiga muhabbatimizni ziyoda qilish oyi u kishiga ergashishimizni ziyoda qilish oyi u kishini sodiq ummatlaridan ekanligimizni isbotlashni oyi deb bilishimiz va bunga yaxshi bir harakat qilishimiz lozim barchalaringizni bu muborak oy bilan tabrik qilaman va hammamizni alloh subhanahu va taolo bu oydan unumli foydalanishimiz rasulimiz habibimiz hidoyatchimiz shafoatchimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga yaqinroq bo'lish u kishiga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilish u kishiga bo'lgan ergashishimizni ziyoda qilish kileş. oyi qilishini alloh subhanahu va taolodan so'rab qolamiz alloh subhanava taolo bu oyni barchamiz uchun go'zal bir oy bo'lishini nasib etgan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh